begona odam top. Shu kuyovni ichkariga olib kirib nikoh o'qitib yuborsak. Yakka yagona qizim, baxtli qiling kuyov. Rahmat. Ularni topolmadik. Senga bir kun muhlat. Bu qanaqa to'y? Dadam uyda yo'qlar. Xaloskorimiz yetim ekan-da. Qayerdan paydo bo'ldingiz? Men otangizning ishi bo'yicha keldim. Otamni men o'ldirganman. Nima gap? To'xta. Otangdan xavotir olma. Yur men bilan. Qo'y boring.